Еще hoy! Hoy-yoy! Еще hoy! Hoy-yoy! Dada, pul bering. Hoy yoy! Senga erlikka nomzodlar ona qizim. Hammasini bittada chaqirganman. Sen ham meni tashlab ketib qolasanmi? Yig'lamang, dada. Xohlasangiz tashlab ketmayman. Qa ketmaysan, ketaver, tushundingmi? Актёрский qilib qo'yyapman. Kelinglar. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Ha, qizimga nomzodlar, qayda o'qiysiz? Endi o'qimoqchiman. Qayda ishlaysiz? Endi ishlamoqchiman. Ye, onangni bir. Qayda yashaysiz xatyapti? Qizingizga uylansam shu yerda yashayman. Iya, qizim senga heppilayapman. Sen o'zingni toppa birinchi, tushundingmi? Iya, ha o'g'lim, ja jiddiysan. Nima ish qilasan o'zing? Qassobman. Yo'q, bu odamlarga go'sht sotmasdan hammasini o'zing yeganmisan deyman. Tushunmadim. Ya kuyovim bo'lsang sal hazilda ham ko'tarda. Serioz, men ham dedim, o'xshamadi. Latta. Ye. Ana nur, ana fayzi baraka. Uyga kirib kelganingdan savol javob qilmasdan qizimni senga berib yubormoqchiman peshonangdan. Nima ish qilasan? Men Eligan generatorda ishlayman. Generator nima u? Generator tok o'chgan paytda sizni tok bilan ta'minlaydigan stanok. Uni 3 kilovatdan 1000-2000 kilovatgacha turlari bor. Bu restoran bo'ladimi, mehmonxona bo'ladimi, hamma yoq tok bilan ta'minlab beradi. Tushundingizmi? 2 yil servisga, 1 yil zavod defektiga garantiyasi bor. O'zbekiston bo'ylab доставка, установка bepul. O'zim olib kelib o'rnatib beraman. Qayda bor ular? U Andijonda bitta filialimiz bor, Toshkentda ikkita filialimiz bor. Yana tokda uyingda muammo bo'lmas ekanda, nevaralardan problema bo'lsa qarada. O'zim xohlasam o'chirib qo'ya olaman. To'ylar muborak, dollar kuyovim meni. Faqat adajon, ikkalamiz to'ydan keyin yonma-yon yurmaymiz ko'chada. Nimaga? Ikkita xunuk ko'rinadi. Paxta tersang toza ter, chanog'ida qolmasin. Qizni bersang kalga ber, uyda umuman tokdan problema bo'lmasin. Menga qizini bermadi, men sevaydim uni, o'lib qolaydim unga. Nima bo'lyapti? Tire onang demgina. Don't wanna tarantella, hey, hey, mambo.